Eklər yoki zavarno shirinligi sizda hali ham omadsiz chiqayotgan bo'lsa, unda siz aynan shu retseptni qidirib yuribsiz. Idishimizga sut, suv, margarin va tuzni solib eritamiz. Erib qaynagandan keyin olovni pasaytiramiz va elangan unni solib aralashtiramiz. Past olovda butun namlikni chiqarguncha yaxshilab aralashtiramiz va alohida idishimizga solib 5 daqiqa sovitamiz. Avvaliga 4 tuxumni yaxshilab atalab, 3 qismga bo'lib solamiz. Tuxumni har solganimizda xamirimizga singib ketishi shart. Menga 4 tuxum kamlik qildi va bitta tuxumni yaxshilab atalab 2 bo'lib soldim. Agar sizda ham 4 tuxum yetmasa, 5-chi tuxumni darhol solishga shoshmang. Chunki tuxum ko'payib ketsa, eklaringiz o'xshamaydi. Massani aralashtirganingizda uziladigan holatga kelganda, demak, xamiringiz tayyor bo'ladi. Xamirimizni birin-ketalik bilan nislarimizga chiqarib, gaz pechiga jo'natamiz. Tayyor bo'lgandan keyin ichini o'zingiz eng yaxshi ko'rgan kremlar bilan to'ldiring. Ammam bo'lsa, hamma har xil nomlaydigan Charlotte yoki zavarnoy kremi bilan tayyorladi. Agar siz shu kremni ideal variantini o'rganishni xohlasangiz, kommentariyalarda plus belgisini qoldiring. Keyingi reelslarimda albatta buni retsepti bilan ham bo'lishaman.